Keting debsan, tushunmadim sen. Bo'ynaga chiqib ketding meni. Nimaga ketishim kerak? Mana shu yerda o'tiraman. Yana Firuzmi? Bila shu yerda shukunlarda bir o'tirgan qoldim. Bilamasizmi? Yo, Firuzga o'xshatyapmanmi? Kecha bila Yusuf aka bilan bila o'tirganga xafa bo'ldi shu bola. Fot xotinim bo'lsa. Yer aka. Ukam, yaxshimisan? Nima bir o'zi ikkita somsaga o'tiribsanmi? Aka xotinning ovqatlardan charchagan to'g'risi. Meni ham odamga o'xshab yashash haqqim bor-ku. Qipchoqda nomerning somsasini yeyman aka. Xohlasangiz yeng. Olmasangiz aka keting. Keting debsan, tushunmadim sen. Bo'ynaga chiqib ketding meni. Nimaga ketishim kerak? Mana shu yerda o'tiraman, somsa yeyman. Endi Firuzjon, mana o'yin ovqatlaridan zerikkamchi, mana shu sizlar somsa qipchoqda otasiga keldim-da, udariga. Qarasam shu yerda o'tirgansan, ukam. Aka gapni eshitding-a? Bu Jizzaxda qipchoq nomerning somsa deganiga sherik keldim. Siz bile yuqori qachon qarasak-ki, bu mag'rur joylarga olib boraverishingiz jonimga tegdi aka. To'g'risi. Mana somsa yegim keldi, maza qilib o'tirib yeyapman. Manzilda oxirida tushuntirib o'tib ketaman aka. Gapni eshitib beshik oling. Ha, ukam. Unaqa bir-birimiz bilan aka-ukacha yo'qotmaylik. Borsak nima yesaylik birga yeymiz. Eng g'alonisi qipchoq somsasi mahkam ekan. Nima deysiz? Chotkami? Mahkam sanga? Adushi. Polni sherdan ovqatlanamiz. Gapi yo'q lekin.